19-20 yoshli, hatto harakatlarini aqli emas hissiyotlari boshqaradigan bu yigitchalar ham o'rtog'ini to'yini kimlargadir ko'z-ko'z qilmoqchimi yoki shu orqali go'yoki o'zini zo'r qilib ko'rsatmoqchi bo'lishdimi? Xullas to'planishib katta magistral yo'lda yo'l harakati qoidalarini qo'pol ravishda buzib, xavfli manevrlarni amalga oshirishdi. E'tibor bergan bo'lsangiz, ularning ayrimlari hatto tanasini avtomashina salonidan chiqarib, o'z hayotini xavfga ham qo'ydi. Yaxshiyamki, bu o'yin ayanchli yakun topmadi. Biroq yigitchalarning o'ylamay qilgan bu shohligi ularga qimmatga tushdi. To'y kortejida ishtirok etgan barcha avtomashinalar jarima maydoniga qo'yildi va ularning har biriga tegishli ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirildi. Oilalimisiz? Ertaga nasibasi. Yaqinda uylanasiz, to'g'rimi? Qachon to'yingiz? Ertaga. Ertaga uylanasiz. Ertaga uje uylanasiz, to'g'rimi? Ertaga to'yingiz, lekin afsuski kecha o'rtog'ingiz to'yiga qilgan harakatingiz yuzasidan transvostasiz bugun vaqtinchalik jarima maydoniga qo'yildi. Pushaymonman qilgan ishimdan. Qo'ganlarga bunaqa ishlarni qilmaslikni aytib qolamanda, nima deyman endi? Ko'rib turganingizdek, har bir haydovchi qilgan xatti-harakati yuzasidan chinakam pushaymonligini va pirovardida ushbu ishlarning oqibati noxush holatlarga olib kelishini tushunib yetdi va o'ylaymizki, kelgusida boshqa yoshlarimiz ham bu kabi xatti-harakatlarni sodir etmaydi va o'zini, hayotini va sog'lig'ini asrab yo'llarda xavfsiz harakatlanadi. Biz har gal yoshlarning xatti harakatlarini beboshlikka yo'yamiz, aqlsizlik deb baholaymiz. Go'yoki shu bilan ularni oqlamoqchi bo'lamiz, ammo ular katta yo'lning xavfini baholay olmaydigan darajada bola emas-ku. Qolaversa, avtomashinalar karvoni yo'lga otlanganda bu haqda oilaning kattalari nahot bexabar qolishgan. Yana muammo oiladagi tarbiyaga, ota-onalarning farzandlari xatti harakatlariga befarqligiga borib taqaladi. Shunday ekan, bolalaringizni xatolariga bugun ko'z yumsangiz, ertaga og'ir badal to'lashga to'g'ri kelishini unutmang. Madrahim Turdiyev, Abdulla Rajabov, Buxoro.